Nima? Wake up to reality. Ko'pchilik so'ragan o'yin, ya'ni O'zbekistondagi top 2 da turadigan Cowboyga qarshi o'ynadim. Счёт necha necha bo'lganini videoni oxirida bemalol bilib olishingiz mumkin. Xullas, ko'rib turibsizlar, mana meni jonim yo'q. Bunaqa momentda противник menga molday push qiladi. Men esa прицел ochib, аккуратно kutib olaman, bo'ldi. Hali ham shu yerda bo'lsangiz, shunday bitta like va obuna tugmasini bosib qo'ying, sizdan hech nima ketmaydi. Boshqalarga o'xshab mana bazamcha kirib ketganim yo'q. Full openda turibman, mana men ot o'ldir deb turibman, lekin shunda ham o'ldira olmayapti. Agar men bunga full pot o'ynaydigan bo'lsam, bu mendan счёт ola olmaydi, tushunyapsizlarmi? Hozir ishlarim ko'payib ketgani sababli PUBGga kam kiryapman, o'shaning uchun hozir prям formada emasman, lekin shu holatimda ham bemalol mana xo'rlayapman, ko'rishinglar mumkin. Xullas, bu kimdir meni adashib yutib qo'yib video qo'yadigan bo'lsa, просто meni отметить qilib qo'yinglar, bo'ldi. O'zim наказать qilib olaman, tushunyapsizlarmi? Biroq eng ishonchli akkaunt savdo kanali Admiral akkaunt savdo kanali hisoblanadi. Esinglardan chiqarmanglar.